Farishtalar umr bo'yi boshingizdan silab o'tsin. Kecha kunduz duo qilib sizga umr tilab tursin. Baxt gullari unib chiqsin har bir bosgan izingizdan. Robbim sizni doim panohida asrab yursin. Assalomu alaykum, mehri daryo, nur yuzli, farishta ko'zlik, qalbi iymonga to'la bo'lgan yaxshi insonlar. Bugungi go'zal, fayzli kun barchangizga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, fidoyi o'qituvchilar hamda jonkuyar murabbiylar. Avvalo siz azizlarni ustoz degan sharafli nomni ulug'lab kelayotgan yurtimizdagi barcha insonlarni umumxalq bayrami, o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Ushbu qutlug' ayyomni mamlakatimizda keng nishonlar ekanmiz, birinchi navbatda qadrdon maktabimiz, ezgulikdan saboq bergan mehribon ustozlarimiz siymosi ko'z oldimizda namoyon bo'ladi. Biz uchun ibrat namunasi, yuksak insoniy fazilatlar timsoli bo'lgan sizlar kabi aziz va mo'tabar ustozlar sha'niga eng go'zal so'zlar, ezgu tilaklarimizni izhor etamiz. Har bir so'z ilmu ma'rifat uchun xizmat qilayotgan ko'z nuri va qalb qo'rini butun ongli hayotini yosh avlodga bilim va tarbiya berishga, ularni milliy va umum insoniy qadriyatlar ruhida kamol toptirishga bag'ishlagan, bir so'z bilan aytganda, vatanimizning ertangi kunini poydevorini yaratayotgan bu insonlarni ham mashaqqatli, ham sharafli mehnatiga qancha tahsin aytsak oz. Allohdan barchasiga sog'lik, salomatlik, oilaviy xotirjamlik tilab qolamiz. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Bugungi kasb bayramlaringiz barchangizga muborak bo'lsin. Bu hayot darsxona, bizlar tolibmiz. Goh mag'lublarmiz, gohi g'olibmiz. Yaxshiyam sizlardan duo olibmiz. Har so'zi ma'rifat, hikmat degani, muallim degani, millat degani. Bir sinf 30 jon, 30 xil dunyo. Har birin tilin topmoq kerak to ta'lim marvaridi o'giti tillo. Mudom otasiga rahmat degani, tuqqan onasiga rahmat degani, muallim degani, millat degani. Bo'rt tekkan qo'llarning tafti boshqacha, bosh silar qo'llarning kafti boshqacha. Biz sizga shogirdmiz so'nggi yoshgacha. Avloniy degani, fitrat degani, muallim degani, millat degani. Bir onlik ta'limning narxi bormikin? Ustozlik maqomin sharhi bormikin? Hamma ham siz kabi vafodormikin? Lahza dars bermoq ham zahmat degani, muallim degani, millat degani. Qushlar qush bo'lolmas asli parvozsiz, sochi ham soz emas qo'ldagi sozsiz. Inson insonlikni bilmas ustozsiz, ustozsiz har kunduz zulmat degani, muallim degani, millat degani. Ey umri umrlar ichra olmoslar, maqomiga moslar, nomiga moslar. Asli qahramondir bari ustozlar. Har so'zi ma'rifat, hikmat degani, muallim degani, millat degani. Yiqilsang qo'lingdan tutadi, sog'inib yo'lingni kutadi, duosi ko'klarga yetadi. Ustoz yaxshida, yaxshida, ustoz yaxshida. Avaylab tuzatar xatoni, tanit. O'par senga keng dunyoni. Oftobdek issiqdir ruxsori. Ustoz yaxshida, yaxshida. Ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz. Tanib bo'larmidi dunyoni usiz? Har qancha tursak ham xizmatida biz. Ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Bir dunyo mehri bor bag'rida, ilmi jo'sh uradi qalbida, yashaydi qadrini kaftida. Ustoz yaxshida. Olaylik mo'tabar duolarni, ko'rsatib shogirdlik vafolarni. Bizdan so'rasalar yaxshi deb kimni? Ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz. Tanib bo'larmidi dunyoni usiz? Har qancha tursak kam xizmatida biz. Ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz. Tanib bo'larmidi dunyoni usiz? Har qancha tursak ham xizmatida biz. Ustoz yaxshida, ustoz yaxshida. Onadek azizdir, otadek aziz. Tanib bo'larmidi dunyoni usiz? Har qancha tursak ham xizmatida biz. Ustoz yaxshida, ustoz yaxshida.